Assalomu alaykum, Umid Fokus kanaldasiz. Ushbu kanalda qiziqarli fokuslarni sirlari bilan birga ularni ko'rib, o'rganib borishingiz mumkin. Agar kanalimizda yangi bo'lsangiz, albatta kanalimizga qo'shiling. Bugun sizlarga oddiy gugurt bilan birga bajariladigan qiziq antiqa bir fokusni tayyorlab qo'ydim. Ushbu fokusni ko'ramiz va har doimgidek fokus sirlarini sizlar bilan birgalikda o'rganamiz. Umid Fokusni Instagram sahifasidan ham kuzatib boring. Ushbu Instagramda oson, qisqa fokuslar bor, ko'rib tez o'rganib olasiz. Aytmoqchi, qanaqa fokuslarga qiziqasiz? Shu haqida albatta videorolik ostida o'z izohlaringizni yozib qoldiring. Siz qiziqqan, siz xohlagan fokuslar keyingi videoroliklarimizda bo'lishi mumkin. Marhamat, tomosha qilamiz.